Moddiy hukumatda odamlar nima yeb ichishi, kunlik topganiga yashovchi odamlar qanday kun kechirishini o'ylashi kerak edi. Men faqat siz aytganingiz uchun kutyapman. Ammo endi qayerga boray? Ertalabdan beri choy ichmadim. Buning uchun kimga shikoyat qilay? Biz Gujarat shtati eng katta shahri Ahmadobodning Ganeshnagar mintaqasidamiz. Bu ayollar ushbu noqonuniy turar joylarda istiqomat qilishadi. Odatda ular korxonalarda ishlashgan. Ayrimlar yaqin atrofdagi bozorda oldi-sotdi qilishgan. Kaylash Ravat karantingacha shaharning o'rta sinf vakillari yashaydigan mahallada xizmatkor bo'lib ishlardi. Ammo hozir ish ham yo'q, pul ham yo'q. O'tgan 12 kun ichida biz ovqat pishirmadik, ishga ham bormadik. O'tgan shanba kuni bir marta to'yib ovqatlangandim. Agar men to'yib yesam, bolalarim och qolishadi. Naloch. Kecha nonushta tayyorlamadim. Bugun o'g'lim qayerdandir 15 rupiya pul topib keldi. Shunga nonushta hozirladim. Zinibin Tahor ham bazor kun ko'rmoqda. U burundagi halqasini garovga berdi. Biroz yegulik uchun qarz olishga majbur bo'ldi. Koronavirus boshlangan kuni to'yib ovqat yedik oxirgi marta. Ish yo'q. Biz och qolyapmiz. Bu yerga biror rasmiy mulozim kelib bizga oziq-ovqat bergani yo'q. Federal hukumat kambag'al va sharoiti og'irlarga yordam uchun 23 milliard dollar ajratganini e'lon qildi. Kambag'allarga naqd pul o'tkazilmoqda, oziq-ovqat tarqatilmoqda, ammo bu ishchilarning aksariyati ro'yxatda yo'q. Ular o'ta muhtoj, lekin qanday qilib yordam olishlari mumkin? Bugungi vaziyatda hukumatning e'loni qog'ozda qolmoqda. Muhtojlarga yordam yetib bormayapti. Hech narsa yetkazib berilmayapti. Agar bu holat yana 3-4 kun davom etsa, odamlar uylarini tark etib, ochlikdan ko'chalarga chiqishga majbur bo'lishadi. Ularga yordam yetib bormaydi va agar yetib borsa ham 2000 oilaga kifoya emas. Hukumat maxsus kartalar bilan 2 karra ko'p oziq-ovqat berilishini aytmoqda. Ammo bu yerda ana shunday kartaga ega odam yo'q. Located in the south of Ahmedabad, most of the people from Ganeshnagar. Ahmedabodning janubida joylashgan Ganeshnagar tumanida zaxiralar tugab bormoqda. Hindiston rasmiylariga ko'ra 2011-12 yillarda 22% aholi kambag'allik darajasidan ham past yashagan. Koronavirus kelmasidan avval ham hayot bu odamlar uchun juda mushkul edi. Ana endi Hindiston hukumati hammani uyda qolishga majbur qilar ekan 376 millionga yaqin ishchi ishsiz qolgan. Hayot uchun kurashmoqda.